Mudofaa vazirligi tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida tog' lideri qishki o'quv kursi o'tkazildi. E'tiborlisi mashg'ulotlarda Ozarbayjon armiyasi mutaxassislari ham ishtirok etdi. O'ta murakkab mashqlar asosidagi jarayonlar hozirgi lavhamizga mavzu bo'ldi. Ma'lum masofada harakatlanadi. Masalan 12:00 bo'lsa 2 soat farq qiladi. Siz tasvirlarimizda O'zbekiston va Ozarbayjon respublikalari harbiy xizmatchilari ishtirokidagi tog'da jangovar vazifalarni olib borishga oid mashg'ulotlarni kuzatyapsiz. Markazning yo'riqchi serjantlari tomonidan o'tilayotgan tog' yetakchisi o'quv kursida 2lik, 3lik va 5lik tarzda o'tkazilayotgan mashg'ulotlar davomida vaziyat va sharoitdan kelib chiqib, sun'iy to'siqlar yordamida balandliklarni zabt etish borasida tahsil berilmoqda. O'z o'rnida real vaziyatlarda olib borilayotgan murakkab mashqlar o'quv kursi ishtirokchilarining kasbiy tayyorgarligini oshirishda, liderlik qobiliyatini yuksaltirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Dasturga muvofiq kurs ishtirokchilari bilan tog' relflarida xavfsiz harakatlanish usul va uslublarini puxta o'rganib, shaxsiy tarkibni xavfdan himoya qiladigan anjom aslahalardan samarali foydalanishga, minimal kuch sarflab, maksimal natijalarga erishishga alohida e'tibor qaratildi. Qorli hududda harakatni yengil va tezlashtiruvchi chang'i, yuk tashuvchi jonivorlar kabi vositalardan keng foydalangan holda kunduzgi va tungi mashqlar o'tkazilib, ishtirokchilarning mahoratlari oshirildi. Birinchi o'q otishga tayyor. Mashg'ulotlarning yakuniy fazasida tabiiy tog' to'siqlarini xavfsiz oshib o'tish va qo'riqlovni tashkil etish. Aha. Qani Ravshan. Dengiz sathidan 3000 metr balandlikdagi Chimyon tog' cho'qqisiga chiqish bo'yicha ham uslubiy va nazariy mashqlar bajarildi. Yüksek dağlık arazilerde taktik yürüyüşlerin iştirakı. O'quv kursi davomida tog'li hududlarda taktik jangovar harakatlarni olib borish, chuqur qorli, muzli hududlarda harakatlanish bo'yicha bilimlarimizni mustahkamladik. Mudofaa vazirligi tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida o'tkazilgan tog' lideri qishki o'quv kursi yakunida soha bo'yicha bilim va malakaga ega bo'lgan ozarbayjonlik harbiy xizmatchilarga liderlik huquqini beruvchi sertifikatlar topshirildi. Taqdim olindi. Tabriklayman.